Britaniya sog'liqni saqlash vaziri koronavirusdan tuzaldi. U kasallikni qanday o'tkazganini aytib berdi. I feel completely better now, thankfully, but it was a pretty unpleasant. Hozir o'zimni juda yaxshi his qilyapman. Lekin bu ancha yoqimsiz narsa ekan. O'tgan hafta payshanba kuni o'zimni yomon his qila boshladim. 1-2 kecha uxlashga qiynaldim. Tomog'im shunday qattiq og'ridiki, xuddi shisha tiqilib qolgandek his etar edim. 2 kun na suv icha oldim, na ovqat yeya oldim. I had a bit of a cough but not really. Biroz yo'tal tutdi, lekin yo'tal kuchli emas edi. Ahvoling og'irlashsa, bu qanchalik jiddiy ekanligini anglar ekansan. Ba'zan o'pkasi yoki immun tizimi virusga qarshi haddan ortiq javob qaytaradigan odamlarda ahvoli og'irlashadi yoki hatto o'lim bilan ham tugaydi. Senda ham shunday bo'ladimi, yo'qmi, bila olmaysan va qo'rquvga tushasan. Ammo men tez fursatda tuzaldim. Yaxshiyamki, ko'pga cho'zilmadi. Kecha ishga chiqdim. Mana hozir soppa-sog'man. Lekin shu orada 3 kilodan ko'p ozibman. Kasal holimda ham uydan turib ishladim. Bu ancha qiyin kechdi. Britaniyada shahzoda Charles va bosh vazir Boris Jonson ham koronavirusni yuqtirishgan.